Mana ayni damda o'lkamizda ko'klam nafasi esib turibdi. Bahorning o'zgacha tarovati, ayniqsa o'zgacha kayfiyat bag'ishlaydi. Mana yurtimizdagi to'rt fasl tasvirini tasvirlagan bir she'rni ijro qilib beraman. Tabiat tarovati. Qalbimda qurilgan quvonch qasrining me'mori o'zingsan, ona tabiat. Yashillikka burkab qiru adirni, ko'klaming ko'rklidir, zavqlandim g'oyat. Ohista turtkilab dov daraxtlarni, shabadang uyg'otar bir qo'shiq kuylab. Yomg'irlar shiviri mudroq maysani hayotga chorlaydi mayin erkalab. Momoyir bag'riga zarrin nurlarin sochgancha jilmayar saxiy quyoshing. 90 kun yoz fasli ochib sirlarin, elga rizq ulashar totlidir oshing. Gurkirab yashnaydi bog'i rog'lar ham, zilol suv chayqalib ulashar mehrin. Farahdan lol qolib oshar hayratim, qalbimda his qilib mo'jiza sehrin. Tillorang tusida tovlanib borliq, kuzakning ko'rkini etganda ko'z ko'z. Nazdimda tasavvur qilmasdan torlik, ertaklar shahriga mengzayman so'zsiz. Kapalak misoli o'ynoqlab uchib, oppoq qor to'shalsa zamin bag'riga, qalbimning qatida quvonchni quchib, hayratla boqaman qishning qasriga. Ol, ona tabiat, zavqingdan jo'shib, qushlar ham jo'r bo'lib kuylashar bayot. Fayz berib to'rt faslning o'rnin almashib, jamiki jonzotga totlidir hayot. E'tiborlaringiz uchun rahmat.